kelyapti. 50 yil turib beradi. Цветной larichi hozir хит продажа bo'lib yotibdi, erkakcha gapim. Ulardan aqcha olganda reklama qilyapsan-ku sen, a? Bilmadim, shu chuyliklardan ham bir tiyinli ish chiqarmikin o'zi? Unda chetdagi narinni shiferni ko'ringlarchi. Voy onangni, sayoqlarga ishonasanmi sen? Sen sayoqlarga ishonasanmi? Men sayoqlarga ishonmayman. Ey, o'zimizni ko'lniki bormi? Yaxshisi. Ko'lnikimi? Unda Qalligul opanikini olmaysizmi? Qalligul opa ko'llikda. Qaligul rostdan o'zimizdan. Ha? Ey, u север danmidi, юг danmidi? Север dan bo'lishi kerak. Север ni hammasi aferistlar-ku. Ey, cho'ra, bo'ldi, ko'p maydalashma. Shiferni sen olyapsanmi yo menmi? Ey, men senga yordam beray deyapman. E, buni boshini og'ritib yubording-ku, yordam beraman. Bor, unda o'zing olib ko'rchi. Olsam olaman o'zim. Nima qilibdi? O'sha цветной deganlaringni ko'rsatchi, kantiga. Bo'ldi aka, kamida 50 yil turib beradi. Bo'ldi, ketdik. Hayda. Mana bu kantni shiferni ortganing uchun доплата qilasan. Nimaga? Chuyliklar boy bo'ladi. Кылымдардан келген, кыйла жолну жеңген кыргыз элдин урпактарымын.